Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsizlar. Tovuq go'shtlarimizni kastrulkaga solib, gazda pishirib olamiz. Shundaylik kastrulkada pishirishimiz sababi yana ham tezroq pishadi deb 15-20 minutda pishib chiqadi. Shuning uchun shundaylik kastrulkaga solib, 15-20 minutda gazda pishirib olamiz. Pishib chiqqandan keyin suvni ajratib qoldim. Qatiq bilan turetskiy sho'rva bor, shuni tayyorlayman. Endi tovuq go'shtlarimizni kerak emas joylarini ajratib olib tashlaymiz. Suveylarni ajratib qolaman. Katta suveylarni tashlab yubormanglar, ishlatamiz chunki. Endi tovuq go'shtlarimizni yaxshilab maydalab oldim. Qancha mayda bo'lsa, shuncha yaxshi bo'ladi. Kartofilni pyure bir pas oldin pirajki tayyorlagandim, shundan ajratib qoldim ozgina. Murch, o'zingizlar qanaqa ziravor suysanglar, tuz, 2 ta tuxum, un, sir, sir doniga tvorog bo'ladi yo tuzlik tvorog, shirin tvorog emas-da. Agar unni ozgina-ozgina solinglar, un yetmasa yana ozgina solasizlar. Ko'p un sovormanglar, qattiq bo'lib qolmasin xamir. Bu mahal ham pishganda qattiq bo'lib qoladi, ham chiroyli chiqmay qoladi. Suxarik, shu o'zimiz bilgan qattiq nondan tolqon qilib tayyorlasanglar ham bo'laveradi. 2 ta tuxumni chaqib tayyorlab oldim, i un. Ko'rganlarda shu usulda shu kartoshka bilan shu tayyorlagan un kartoshka kotletka o'xshab tayyorladim, ko'rdinglar. Buni ichiga ozgina pishva soda solsanglar yana ham chiroyli chiqadi. Ну, ko'p un sovormanglar. Ko'p un solsanglar umahar qattiq bo'lib qoladi, ichi pishmay qolishi mumkin. Yumshoqroq bo'lsin. Ko'rganlarda shu usulda birinchi unga, keyin tuxumga bo'laymiz. Undan keyin suxarik, qattiq non. Tolqon desam ham bo'laveradi. Shu usulda birinchi un, tuxum, keyin suxarik. Shu usulda tayyorlab oldim. Yoki hozir yana bir marta ko'rsataman. Ko'rganlarda suveylarni katta o'rtasidagi suveylarni ajratib qo'ygandim. Yaxshilab unlash uchun chiroyli pishadi. Keyin yana tuxum. Keyin shu usulda yana suxarik, yana qaytalatdan bir marta tuxumga solib, birinchi tayyorlaganim ko'rgandirsizlar, bir martadan tayyorladim. Hammasiga bir martadan bulab chiqdim. Endi buni 2 marta shu usulda yana bir marta tuxum bilan, keyin yana bir marta suxarik. Ko'rganlarda shu usulda hammasini tayyorlab oldim. Yog'imni gazga qo'yib qo'yganman, qizib turgan yog', o'rta olovda pishiriladi. O'ta balat olovda pishirsanglar ichi xom qolib qoladi. O'ta past olovda pishirsanglar u mahal o'ta yog' tortib, ham qattiq bo'lib qoladi, ham ichiga o'ta yog' tortib oladi. Shuning uchun birinchi gazga qo'yishingiz bilan dog' bo'lgandan keyin сразу pasaytiramiz. O'rta olovda pishirib olamiz. Orqasini ham shu usulda to'ntarib, chekalari agar pishmay qolsa, chekalarini ham pishirib olishingiz mumkin. Mana tayyor. Ichini ko'rsatib bermoqchiman. O'zingizlar suygan любой sos bo'ladi yoki ketchup va mayonez. Bo'lishi mumkin. Yoqimli ishtaha. Inshaalloh bu video ham sizlarga yoqqandir degan umiddaman. Yana videolarda ko'rishguncha hozircha yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar.